Bas omborida yuzaga kelgan favqulodda vaziyat tufayli hudud yaqinidagi qishloqlarga zarar yetib, aholi xavfsiz joylarga evakuatsiya qilingani haqida xabar bergandik. Kutilmaganda sodir bo'lgan tabiiy ofat oqibatlarini tezkor bartaraf etish uchun albatta sarosimaga tushmaslik, bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilish lozim. Xalqimizning hamjihatligi el boshiga ish tushgan sinovli kunlarda yanada yaqqolroq namoyon bo'lmoqda. Kutilmaganda kelgan bu sinov xalqimizni yanada jipslashtirdi. Odamlarning yengilmas irodasi va matonatini ifoda etmoqda. Murakkab va og'ir sinovli damlarida ahillik va hamjihatlik, el yurtning o'zaro jipsligi kabi fazilatlar har narsadan muhimroqdir. Ayni damlarda Sirdaryo viloyatida yuz bergan voqea sabab xalqimizning ushbu jihatlari beistisno namoyon bo'lmoqda. Ayniqsa, davlatimiz rahbarining voqea yuz bergan dastlabki soatlarda yoq bu yerga yetib kelib, odamlarga hamdard bo'lgani, tezkor chora-tadbirlarni amalga oshirish uchun shaxsan o'zi bosh-qosh bo'lgani Sirdaryo ahlining ruhini ko'tarib ularga juda katta madad berdi. Va bir vaqtning o'zida voqealarni matbuot orqali kuzatib turgan butun xalqimizni ushbu tabiiy muammoni birgalikda bartaraf etishga undadi. Tezkor chortilgan avtokarvonlar yo'lga chiqdi. Xarsang toshlar va temir beton quymalar ortilgan yirik avtomobillar, ulkan avtokran kabi 400 dan ortiq turli texnikalar Sardoba to'g'onining suv chiqishi tezkor to'xtatilgan joyida mustahkamlash ishlarini olib bormoqda. Hamjihatlikda olib borilayotgan bu sa'y-harakat tez fursatlarda samara berib, tabiiy muammo oqibatlarini bartaraf etadi albatta. Sirdaryo viloyatida sodir bo'lgan tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish, aholiga zaruriy ko'mak ko'rsatish maqsadida qisqa muddat ichida 11 tonnadan ziyod hajmdagi insonparvarlik yordami yuklari hozirlandi. Oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon va tibbiyot buyumlari, issiq kiyim va birinchi ehtiyoj uchun zarur bo'lgan boshqa tovarlardan iborat insonparvarlik yordami ortilgan yuk mashinalari 1-may kuni yo'lga chiqishdi. Insonparvarlik yuklari ortilgan mashinalar karvonida Doba suv omboridan suv sizib chiqishi natijasida jabrlangan fuqarolar uchun andijonliklar tomonidan insonparvarlik yordami bo'ldi. Bu vaziyatda qiyinchilikka duch kelgan yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida Andijon viloyat hokimligi tomonidan Sirdaryo viloyatiga oziq-ovqat mahsulotlari to'plami hamda kiyim-kechak yuborildi. Ushbu hududdagi favqulodda holatni bartaraf etishda ko'maklashish hamda sinovli kunlarda aholining og'irini yengil qilish maqsadida yana zarur bo'lgan yordam uchun tayyorgarlik ko'rilmoqda. Andijonliklar qiyinchilik sharoitidagi vatandoshlarimizni hamisha qo'llab-quvvatlash va ularga yordam ko'rsatishga tayyor. Tabiiy ofatdan zarar ko'rgan sirdaryoliklarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida navoiyliklar ham tashabbus bilan chiqdilar. Oziq-ovqat mahsulotlari va tibbiy vositalar ofatimligi tomonidan Sirdaryoda suv toshqinidan zarar ko'rganlarga insonparvarlik yordami jo'natildi. Buxoroliklarning xayriya jo'natmasidan un, o'simlik yog'i va boshqa turdagi oziq-ovqat mahsulotlari va ko'rpa to'shaklar jamlanmasi o'rin oldi. Sardoba suv omborida yuzaga kelgan favqulodda vaziyat tufayli minglab fuqarolar xavfsiz hududlarga zudlik bilan talofatsiz evakuatsiya qilindi. Ularga yetarlicha sharoitlar yaratish chora-tadbirlari belgilab olindi. Ayni chog'da ushbu harakatlar boshlab yuborilgan. Biz birgamiz, biz yengamiz shiorlari ostida homiylik yordamlari keng quloch yozdi. Guliston shahridagi homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi omborxonasiga erta tongdan viloyatlar, saxovatpesha insonlar, tadbirkorlar, korxona va tashkilotlar tomonidan ajratilgan zarur oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlari, qurilish ashyolari kela boshladi. Dastlab Buxoro viloyatidan yo'lga chiqqan ko'mak karvoni kutib olindi. Oziq-ovqat mahsulotlari karantin qoidalariga to'la rioya qilingan holda dezinfeksiya qilinib, zudlik bilan omborga joylashtirildi. Navbatdagi karvon Farg'ona viloyatidan yetib keldi. Kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan ko'rpa, ko'rpacha, matras va yostiqlar omborxonaga joylandi. Zudlik bilan mana shu hozir o'zlaringiz ko'rib turgan ko'rpa, yakandoz, matras, yostiq, shularda hammasini zudlik bilan kechasi bilan tashkil qilishib, mana hozir yetkazib olib keldik. Biz Farg'ona, Sirdaryo, bu hamma viloyatlarimizdagi butun O'zbekiston xalqi bir tanu bir jon biz. Biz shu kunlarimizga faqat shukronalik bilan yashab, shunday shukronalik kunlarimizda qanday qilib biz bir-birimizga mehr qo'lini
Dostlik, sahovat kolunu çözmeyimiz. Biz hemişe birbirimiz bilen hamcihatliyde, mihir akıbatta yaşayımız. Bana şu Sırdaryo ahalisinin başına çıkan musibet, Farg'onaliklardagi çıkan diye ben kabul kıldım. Bana şimdi biz bir tane bir can bulup, şunu bir taraf kılıp yenge butamız. Bir vaxtın özüden təşkil etilgen işçi guruh tamamından mahsulatlarını joylarga yetkaziş işlerge kırışıldı. Dastlabki yordan Mirzobod tumaniga yol aldı. Umumiy evakuatsiya qilingan aholining barchasi o'z joyidan evakuatsiya qilinib, hammasi muhofaza joylariga borib joylashtirildi. Hozirgi kunda mana ularga hammasi o'zlarining joylashtirilgan joylariga oziq-ovqat, kiyim-kechak, ko'rpalar hammasi yetkazib berilyapti. Hech biri hozirgi kunda zarar ko'rmagan. Hozirgi olinib ketiladigan barcha mahsulotlarning hammasi aholilarga ro'yxatga olingan tartibda yetkazib beriladi. Fuqarolarimizning hech biri hozirgi kunda e'tibordan chetda qolmaydi. Har bittasiga e'tibor uchun mas'ul xodimlar biriktirilgan hozirgi kunda. Nechta balon bor bunaqa bilasizmi? Yo'q, ha? 5 balon bor. Ana Shakir aka qolib ketgan ekan, oldilaringizmi? Shakir aka qolib ketgan ekan, oldi.